2026 yılı bo'ladigan katta shaxmat olimpiadasiga tayyorgarlik boshlab yubordik. Har bir ishdan chiqqan narsa yangidek tuyuladi. Biz bulg'orlarga shaxmat o'yini o'rgatganlar samarqandlik va buxorolik savdogarlar bo'ladi yozib qo'ydi. Hamma juda ko'tarinki ruhda, hatto yutqizganlar ham xursand bo'lib ketganligi biz uchun katta maktab bo'ldi. O'zbekistonda mana 1000 yil oldin o'ynalgan shaxmat donalari topildi. O'zbekiston shaxmat ensiklopediyasini tayyorlayapti.